Mana do'stimiz botib qolibdi. Plitonkani qarmoqda olib kelinglar. Oho. Nima bu? Bu nima mana bu? Rezina, lagushka. Ha. Ha, bu yerda nima deyapti? Qani chiqingchi aka. Ko'raylikchi. Voy. O, haqiqatan ham kuyibdi. Bitta olib ko'rsat. 3,5. Ko'rsat. Ko'raylik, qani. Hammasidan bor. Eng kichkinasi 1,5 kilo. Mana monsterni qarang. Olma, oyog'ingni tashlab oldiga ko'rsat. Qani? Ha, tasha. Tasha, tasha nargilarni ham. Hammasini chiqarib yotmay, charchab qolaman. Qani. Ha, bu ham katta. 3tami, 4ta katta. 3tamdan nari 3 kilo. 4ta katta ekanda. 4ta 3 kiloli bor ekanda. Qurbaqa yirtilib ketdi.